Birinci kayda, bir halette turgan adam, ikinci halettegi narsaga otmakçı bolsa, avvalgi turganidan afzal bo'lmasa o'tmasin. Haligi gap. Qoida shu. Undan ko'ra turaversin, o'zini avvalo qilib bora nima qiladi? Avvalgi holatida turibdi ekan yoki undan battar bo'lyapti. Undan ko'ra shukr qilib o'zini holatida tursin. Lekin borgandan keyin yaxshilik bo'lishiga 100-200% ishonib, aniq o'rgangan bo'lsa marhaba. Ishonchi komil bo'lgandan keyin qilsin. Ikkinchi qoida shuki, daf'ul madarrati aula min jalbil manfaati deyiladi. Bir narsani zararini qaytarish bir yoqda turibdi. Bir yoqda foyda topish narsasi turibdi. Ikki odam birini tanlaydi desa musulmon odam nima tanlaydi? Zararni qaytarishni tanlaydi. Demak o'ylab ko'rsin. O'sha yerga ketayotganlar o'ylab ko'rsin. Bir tarafida zarar turibdi. Shuni qaytarish kerak. Bir tarafida 3-4 so'm pul foyda turibdi. Buni jalb qilsa bo'ladi. Buni tashasin-da zararni qaytarish tarafiga yursin. Men nima deyapman buni? Shunday holatlar borki, erkak ayolini 4-5 ta bolasini tashlab, ularga pul topaman deb ketgan. 4 yildan beri yo'q, ularga bir tiyinam berayotgani yo'q. Bir tiyin kelmaydi. Yo'q, u yoqda o'zi aroq ichib balobatlar bo'lib yuribdi. Lekin bu yerda turganda hech bo'lmasa bolasini oldida turar edi, xotinini oldida turar edi. Bular zor bo'lmas edi, xor bo'lmas edi. Menga qator-qator xatlar kelyapti, ayollardan keladi. Nimada internetda keladi. 6 ta bolam bor, erim ketganiga 6 oy bo'ldi, xatam yozmaydi. Telefon ham qilmaydi, biror tiyin ham yubormaydi, men nima qilay? Mana shu yerda bor. Marg'ilonda bor, Farg'onada bor, Andijonda bor, hamma yerda bor. Mana foyda deb, ya'ni bola chaqamni boqaman, oilamni tirbataman deb ketgan odam, tirbatib turgan oilasini yo'qqa chiqaryapti. Bolalar otasiz qolyapti, xotini ersiz qolyapti. Qayoqqa boradi ular? Nimaga o'ylashmaydi buni? Mana bu holatlarni ham odamlarimiz tushunishi kerak. Men buni bu yerda o'tirganimga gapirayotganlarim inshaalloh ular ham eshitadi, biz tarqatamiz buni. Lekin bu yerda o'tirgan har bir insonni shu tashvishi bor. Mana amakimning o'g'li qayerdadir yuribdi. Kimnidir xolasini o'g'li, kimnidir qo'shnisi, kimnidir ukasi, akasi bor, hammamiz aloqamiz bor shunga. Shunday holatdan hammamizni zahayiganimiz bor. Afsusimiz bor, nadomatimiz bor. Buning uchun biz ko'zimizni ochishimiz kerak. Qarashimiz kerak. Nima qilyapti odamlar? Qayoqqa ketyapti? Mana bu narsalarni biz mana shu shar'iy odoblar orqali hal qilishimiz kerak. Xo'p, mayli borar ekansan, lekin o'rgan. O'lchab ko'r. Taqqosla, qo'lingdan kelsa, ishonching komil bo'lsa, borgin, qilgin. Hech qanaqa tayyorgarliksiz jo'nashadi. Hozir hukumat juda qattiq tashvishga tushib, o'zlarini fuqarosini himoya qilish uchun turli chora-tadbirlarni ko'ryapti. Televizorni alohida ko'rsatuvlari bor, radioda, boshqada. Mehnat vazirligida shu ish bilan shug'ullanadigan mudir men bilan maslahat qilib gaplashib turib aytyapti, taqsir deydi. O'sha chet elga chiqib ishlab kelaman deganlar uchun yo'riqnomalar qildik deydi. Hamma yoqda qilib vokzalga, aeroportga, avtobus stansiyasiga, u yer berga qo'yib qo'yganmiz, birortasini bir kishi o'qigani yo'q deydi. O'zini foydasi. U yerda seni borma demayapti, borsang uni qil, buni qil, adashib qolma, pasportingni birovga berib qo'yma, agar muhtoj bo'lsang elchixonaga qo'ng'iroq qil degan tavsiyanomalar bor, ko'rsatmalar bor. Birortasini hali bir qo'lga olgani yo'q taqsir deydi. Men internetda bolalarga buyruq berdim, borib Mehnat vazirligiga palonchiga uchrashinglar, olinglar, bizni internetga qo'yinglar deb. Shunchalik bo'ladimi? Oilangni tashlab, ota-onangni tashlab, bola-chaqangni tashlab, begona yurtga ketyapsan. U yerda borsang, nima qilasan, o'rganmasang bo'lmaydimi oldi?
o'zingni foydang uchun, o'zing birovga qo'l bo'lib qolmasliging uchun, kimnidir yomonligidan zahar chekmasliging uchun, bolang otasiz qolmasligi uchun, xotining tul qolmasligi uchun kerak bo'lgan maslahatni nimaga olmaysan? Bunaqa narsalar to'lib yotibdi. Bilimsizlik, beparvolik. Hech narsaga bir nima qilmasdan shu o'zini o'zi cho'qqa urish. O'zini o'zi demak falokatga tashlashni bir turi.